BBC o'zbek xizmatiga har kuni turli muammolar bilan o'nlab odamlar murojaat qiladi. Ularning barchasini o'rganish va yoritishning imkoni yo'q. Shunday bo'lsa-da ushbu murojaatlarni e'tiborsiz qoldirmaslikka harakat qilamiz. Murojaatlar ichida BBC ga aloqasi bo'lmagan mavzular ham bor. 10 yildan beri Turkiyada kichik biznes bilan shug'ullanuvchi Sevda BBC dan atir shisha idishlarini ishlab chiqarib berishni so'ragan. Xorij davlatiga ishga ketish borasida mazmuni bir xil, ammo manzil davlati har xil bo'lgan o'nlab savollar keladi. Amerikada ishlash niyatim bor, nima qilishim kerak deydi muxlislarimizdan biri. Janubiy Koreya yoki Chexiyaga viza olishda maslahat so'raganlar ham ko'p bo'ladi. Yangi yo'ldan yozgan Yulduz Babarahimova 1,5 yildan beri Zangiotadan sotib olgan uyga kira olmayotganini aytadi. Sud qarori bo'lsa ham uyda yashayotganlarni chiqarishning imkoni bo'lmayapti deb yozadi u. BBC ga shuningdek 14 yil 6 oyga Rossiyada qamoqqa tashlangan yakkabog'lik Nurbek Turayev taqdiri borasida ham maktub yozishgan. Undan ma'lum bo'lishicha, hozir 36 ga kirgan Nurbekka 2015-yilning noyabr oyida geroin savdosi bilan shug'ullangan degan ayb qo'yishgan. Maktubda aytilishicha, Moskva shahrida ishlab yurgan Nurbek Turayev organ xodimlari tomonidan qattiq qiynoqqa tutilgan. Uni 2 sutka oyoqlaridan osib qo'yib kaltaklashgan, tirnoqlari orasiga igna tiqishgan, qovurg'alari singan va boshi yorilgan. Rossiya jazoni ijro etish federal xizmat 2017-yil 23-martda berilgan hujjatda Turayev 2015-yil vaqtinchalik saqlash izolyatoriga olib kelinganda badanida yumshoq to'qimalarning lat yeyishi, bosh qismini shilinishi va o'ng tizza bo'g'imining shilinishi kabi jarohatlari qayd qilingan. Sudda unga qo'yilgan ayblar o'z isbotini topmagan bo'lsa ham 14 yil 10 va 6 oy qattiq rejimda jazoni o'tash belgilangani aytilmoqda. Ikki farzandning otasi Nurbek Turayev aybsizligini isbotlashda yordam so'rab O'zbekiston davlat idoralariga murojaat qilgan. Biroq bizga aytilishicha mutasaddilar Turayev Rossiyaga davlat tomonidan emas, balki o'z ixtiyori bilan kelgani uchun yordam bera olmasligini ma'lum qilishgan. Nurbek Turayev oqlanib ozodlikka chiqishdan umidvor ekanini aytishadi maktubda. BBC O'zbekiston hukumat idoralaridan izoh olib Turayev mavzusiga yana qaytadi. Azamat Arzimov nomli muxlisimiz O'zbekistonda sifatsiz mahsulotlar va servis xizmatlari uchun iste'molchilarning huquqlarini kim himoya qiladi deb so'ragan. O'zbekistonda bu masalada yechimini topmagan savollar ko'p deydi u. Muxlisimizga o'xshab xabari yo'qlarga aytmoqchimizki, O'zbekistonda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi mavjud. Ushbu federatsiya rahbariyati 2018-yilning iyul oyida Londonga kelib, xalqaro iste'molchilar tashkiloti Consumers International'ning to'laqonli a'zosi bo'ldi. Bu haqda BBC xabar bergan. Assalomu alaykum. Siz judayam saxovat pesha inson ekansiz. Sizdan Alloh uchun yordam so'ramoqchiman, deydi yana bir muxlisimiz. Uning aytishicha, 3 sotixli hovlida 18 kishi yashashadi. Otasi infarkt bo'lib, jismoniy mehnatga layoqatsiz. U BBC dan uy topishda yordam so'ragan. Toshkentdagi Koreyaning Yojidu instituti talabasi bizga institut ma'muriyati shartnomada ko'rsatilmagan qo'shimcha pul talab qilayotganini yozgan. Bizga shartnomada ko'rsatilmagan holida qayta o'qish uchun pul to'lattirishmoqda. Qayta o'qilmasa diplom berilmasligi bilan qo'rqitishmoqda. Bu kabi qayta o'qiluvchi fanlar soni talabalar umumining 60%ini tashkil qiladi. O'tgan yili qo'rqqan narsamiz amalga oshmoqda, deydi u. BBC Yojidu instituti muammolarini shu yilning 29-yanvar kuni yoritgan edi. Yana bir o'quvchimiz uni ta'qib qilishayotganini yozgan. Salom hurmatli BBC muxbirlari, oxirgi marta men bilan bog'laninglar. Iltimos, meni dardimni hech kim eshitmayapti. Meni yana ta'qib qilishyapti, deydi u. Biroq keyinchalik ushbu profil Facebookdan o'chib ketdi. Profiliga Turkiya bayrog'ini qo'yib olgan Yerjan Gokchebuk o'zbeklarga savol bering. Ularga qaysi davlat ko'proq yaqin ekan, deya qiziqadi. Bugunga mana shular bizni ijtimoiy tarmoqlarda Facebook, Odnoklassniki, Instagram, Telegram hamda Twitterda kuzatib boring. Shuningdek, veb sahifamiz bbcuzbek.com da ham saytimizni kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'lingizlar.